Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari hamda mutaxassis tashkilotlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, ichimlik suvi mana oqib ko'l bo'lyapti mana. Isroq bo'lib ko'rishlaringiz mumkin mana. Bu bugun yoki kecha umuman olib qaraganda bir haftalik emas bu sababi mana maytda baqa to'nlar bosyapti bu kamida bir oydan beri oqayotib shekilli. Mana ko'rishlaringiz mumkin mana. To'g'ri mana mashinalarda suv bosib ketgan xullas ichimlik suvi. Farg'ona shahar manzil Farg'ona shahar Qirg'ili mavzesi, ya'ni 24-chi maktabning yon biqinida ashib qoladi. Qachongacha mana shunday holatlar bo'ladi-da? Yamaq turbalar, chirigan turbalar, yamaq turbalar, kirgilik bo'lmaydi mana. Ahvol shu. Mutasaddi tashkilotga e'tibor qaratib qo'yadigan umidlarim, bu ichimlik suvi juda mana isrof bo'lyapti. Hozir Farg'ona viloyat davlat xavfsizligi mana shu suv oqova tashkilotini bir nazoratga olsa ham ya bir yaxshi ish bo'lar, sababi qattiq qarasa suv chiqqan, suv yorilgan, suv oqayotgan. Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari va mutasaddi tashkilotlar, suv oqova rahbariyati. Bu mana ikkinchisi Qirg'ili mavzesida mana ichimlik suvi oqib ketyapti, mana ko'ryapsizlar ariqlarga ketayotganlik holati. Bu juda anchalardan beri oqib kelayotgan ichimlik suvi. Mana bu ham Farg'ona shahar Qirg'ili mavzesi 6-oylik poliklinika yonida joylashgan. Yana mana shu ichimlik suvidan isrof bo'layotganlik holati. E'tiborga olib qo'yishadigan umiddamiz. Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, mana Farg'ona shahar Qirg'ili mavzesida 3-chi joydan ichimlik suvi isrof bo'lib, mana bunday ariqlarga ketayotganligini guvohi bo'lishimiz mumkin. Va yana shu suv oqova xodimlariga yuzlanamiz. Manzil Farg'ona shahar Qirg'ili mavzesi Yangi asr 3-chi domda oldida mana ko'rishlaringiz mumkin. Suv mana shu yerdan chiqyapti. Juda ham kuchli holda ichimlik suvimiz isrof bo'lib, mana ko'rishlaringiz mumkin. Ariqlarga mana shu ariqlarga ketib mana tegishli organlar, mutasaddi tashkilotlar sizlardan amaliy yordam so'raymiz. Farg'ona shahar Qirg'ili mavzesi. Aynan Farg'ona shaharda teshilib yotgan mana shunaqangi ichimlik suvlarimiz isrof bo'lib yotganlik holati bo'yicha bugunda o'zida mana 3-chi video bu. Bugunda 3-ta video. Endi o'ylab qo'yoringlar, bu ichimlik suvimiz tonnalab isrof bo'layotganligi bu qanchalar to'g'ri bu? Xonadonlarda fuqarolarning qarzdorligi bo'lsa, suvda ichimlik suvidan 1000 so'm, kerak bo'lsa 2000 so'm, 3000 so'm, 100000 so'm qarzdorlik evaziga ertaga to'layman deyishiga qaramasdan tegishli mas'ullar tomonidan ichimlik suvimizni ashu fuqaroga bermaslik uchun o'chirib qo'yib, hattoki o'zi 200 ming so'm pulni to'lolmayapsan, mana shu keyingi haftaga to'layman deyishiga qaramasdan, hatto sudlarga berib, davlat bojlar bo'yniga ilinib, 200 ming qarzi 600 ming bo'lib, xullas mana shunaqa fuqarolar sarson sargardon bo'lib, hatto ichimlik suvidan ham mahrum bo'lsa-da, lekin mana bunaqangi suv ariqlarda oqib, ichimlik suvlari ariqlarda oqib ketayotganlik, tonnalar suv oqib ketayotganligini sarf hisobini kim qiladi? Kim buni pulini to'laydi? Mana ko'rishlaringiz mumkin.